Assalomu alaykum barcha barchaga. Men Nurmuhammad Islomjon, London South Bank universitetining xalqaro biznes menejment fakultetida magistrant talabasiman. Hozirgi kunda biz ushbu universitetda ko'rib turganingizdek, biznesning biz ko'rmagan, biz bilmagan qirralarini professorlardan o'rganib bormoqdamiz. Keling, men sizlarga universitetimiz haqida qisqacha tanishtirib o'tsam. Ko'rib turganingizdek, London South Bank universiteti 1892 yilda asos solingan va Londondagi tarixiy universitetlardan biri hisoblanadi. Hozirgi kunda ushbu universitetda 20 mingga yaqin talabalar o'qimoqda va quvonarli tarafi 70%dan ortig'i bu talabalarning xalqaro talabalar hisoblanadi. Ya'ni bu shuni anglatadiki, bu yerda men va siz kabi xalqaro talabalar juda ham ko'p va universitet bu kabi bunday talabalarga you welcome deb javob bermoqda. Va bu universitetning qulayliklari va meni diqqatimni tortgan faktlari to'g'risida sizga aytib o'tmoqchiman. Ushbu universitet, aytib o'tganimdek, biznesga, ya'ni bank sohasiga ixtisoslashtirilgan bo'lib, ushbu universitetda siz o'zingiz xohlagan fakultetda o'qishingiz mumkin. Bu yerda mavjud accounting, buxgalteriya, audit sohasi, business management yoki IT sohalarida o'zingizni, bilimingizni yoki bakalavr yoki magistratura bilimingizni davom ettirishingiz mumkin. Meni diqqatimni tortgan, bu universitetni topshirishimga undagan asosiy sabablardan biri, bu universitet nazariy bilimlardan ko'ra amaliy bilimlarga ko'proq, ya'ni praktikal bilimlarga ixtisoslashtirilgan va bu shuni anglatadiki, buni oddiy statistik ma'lumotdan ko'rishimiz mumkinki, bilamizki, Londonda ko'plab nomdor universitetlar bor, masalan, deylik, Oxford, Cambridge yoki Imperial College kabi nomdor universitetlar bo'lishiga qaramasdan, London South Bank universitetining bitiruvchilari 2017 yildan beri, 2017-2018 yillardan buyon ish bilan ta'minlanish statistikasi bo'yicha birinchi o'rinlarda kelmoqda. Ya'ni shu asosiy sabablardan biri meni bu universitetga topshirishimga sababchi bo'ldi desam adashmayman. Buni o'sha yagona sababi o'qituvchilarning dars berish jarayonidagi, ya'ni nazariy bilimlardan chetga qochgan holatda amaliy bilimlarga ko'proq diqqatni qaratishadi. Va ikkinchi sababini aytib o'tishim mumkinki, siz o'quv yilingizning so'nggi yilida, ya'ni agar magistratura bosqichida bo'lsangiz, ikkinchi yilida siz internship, ya'ni amaliyot qilishingiz mumkin. London kompaniyalaridan birida eng quvonarli xabarlardan biri bu internship, ya'ni full-time to'liq stavkada bo'ladi va to'lanadigan ish hisoblanadi. Siz ko'plab amaliy bilimlarni egallashingiz mumkin. Ushbu universitetga kelishimga menga yaqindan yordam bergan, moliyaviy jihatdan ta'minlagan insonlarga o'z minnatdorchiligimni bildirib o'tmoqchiman. Ulardan birinchisi bo'lib bu meni oilam hisoblanadi va ikkinchi asosiy shaxslardan biri esa Adam Consulting jamoasiga cheksiz minnatdorchiligimni bildirib o'taman, do'stlar. Negaki ular bu universitetni topishda va scholarship, ya'ni 5000 AQSh dollari miqdorida scholarship yutib olishimga yaqindan yordam berishdi. Bu gap qadar menga juda ham yordam bergan Adam Academy asoschisi Adhamjon Do'stmatovga cheksiz minnatdorchiligimni bildirib o'taman. Do'stlar, siz ham biz kabi xalqaro talaba bo'lishga va Londonning eng yuqori top 1000talik universitetlaridan birida tahsil olishni istasangiz, ishonch bilan ayta olamanki, Adam Consulting siz uchun eng to'g'ri tanlov va ishonchli tanlov bo'ladi. Rahmat barchaga.